Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Magic Vlogs kanali admini Muhammad Ali. Azizlar, sizlar bilan Focus Illusion o'yinlarining sirini ochib berishga harakat qilamiz sizlarga. Albatta, Focusga qiziqmaydigan odamni o'zi bo'lmasa kerak. Albatta, Focusni hech bo'lmaganda biriga qiziqmasa, baribir biriga qaysigadir odamzodni hammasi qiziqadi albatta. Umuman Focusdan tashqari umuman sirk sohasiga qiziqadiganlar soni juda ham ko'p. Endi qarab turamiz, mana bu salfetka oddiygina odnorazovoy salfetkada yasalgan gulimiz yordamida, ya'ni endi atirgul yoki boshqa lola qanaqadir gul, xullas qo'lda yasalgan gulimiz yordamida ajoyib bir fokus ko'rsatishga harakat qilamizda. I buni sizlarga keyin oxirida sirini, qanday qilinganligini sirini ochib beramiz azizlar. Qani davom etamiz. Sekretini, fokusimizni sekretini sizlarga endi ochib berishga harakat qilamiz. Albatta, kanalimizga yangi videoni birinchi marta ko'rib turgan odamlar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'linglar va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yinglar. Bundan keyingi qiziqarli fokuslarimizni, sekretini hamda yangi fokuslarimizni sirlarini bilishdan ko'rmasdan qolib ketmaysizlar. Xullas, xabarsiz qolib ketmaysizlar azizlar. Esidan chiqmasin, yana ham qiziqarli fokuslarimiz. Agar o'zingizlar ko'rgansizlar, qanaqadir fokus ko'rgansizlar, televizorda, umuman ijtimoiy tarmoqlarda fokuslarimizni ko'rgansizlar, o'shalarning sekretini bilishni xohlaganlar bo'lsa, bemalol so'rashinglar mumkin, kommentariyaga yozib, bu fokusimiz sekreti qanaqa bo'ladi, u qanaqa bo'ladi, deb bemalol kommentariyaga yozib so'rashinglar mumkin. Biz sizlarga qo'ldan kelgancha u fokuslarni ham sekretini ochib berishga harakat qilamiz sizlar. Hozir endigi navbatimizni mana bu hozir ko'rsatgan, sizlarga ko'rsatib bergan fokusimizni sekretini ochib beramiz. Bu fokusimizda albatta Xitoydan, ha, koronavirus tarqalgan Xitoy davlatidan keltirilgan leska, ya'ni jelkalar bo'ladi. Albatta, bu kamerada umuman ko'rinmaydi. Odamning ko'ziga ham daji ko'rinmaydi bu. 1 metr, 2 metr uzoqlikdan hech qachon ko'rinmaydigan narsa. Odamning ko'zi bilan ham juda ham ko'rish qiyin. O'sha jelkadan, ya'ni leskadan foydalaniladi. Mana bu leskadan foydalanib bu fokusimiz ishlamadi. Albatta, bu narsa aytib o'tganimdek ko'rinmaydi. Kameralarimizni ham, odamning ko'zi ham bu narsani ko'rishga unchalik ham qodir emas. Albatta, tushunganingizdek fokusimizning sekreti oddiy jelkalardan foydalaniladi. Endi biz keyingi fokusimizga o'tamiz. Azizlar, mana endigi fokusimizni mana bu oddigina tanga pullar yordamida amalga oshiramiz. Tanga pullarimiz qo'limda hech narsa yo'q, tanga puldan tashqari albatta. Qo'limda hech narsa yo'q. Mana shu tanga pulimizni qo'limga ko'rsataman. Shu tanga pulimizni qo'limizga solamiz. Chap qo'limizni ichiga solamiz. Albatta, sizlarga ko'rinadi degan umiddamiz. Tanga pulimizni chap qo'limizni ichiga solib, yaxshilab solib olamiz. Sekin ochamiz qaranglar. Sekin ochamiz tangalarimiz. Tangamiz yo'q. Endi fokusimizni sekretini ochib berishdan oldin albatta fokusimizni oxirigacha yetkazib qo'yamiz. Sekin tangani havodan ushlab, qo'limizni qo'limiz ichiga solib, qo'limiz ichidan chiqaramiz. Bu fokusimizni ham sizlarga albatta sekretini ochamiz. Bu fokusimizni sekreti вообще prikolni albatta. Diqqat qilinglar, bu fokusimizni amalga oshirish uchun bizga kerak bo'ladi. Mana bu kilimizdan kerak bo'ladi. Mana bu degan qog'oz kilimlardan kerak bo'ladi. Qog'oz kilimizni olib, qo'lni aynan mana shu qismiga hoziroq surib olamiz. Surib olingandan keyin fokus ko'rsatilish davomida, odamga ko'rsatilish davomida
shu joyga suqilib mana taqilib tomosha qilamiz shu joyga suqilib qo'l bilan bosilayotgan holatda уже tanga bu yoqqa yopishtiriladi bosh barmoq bilan keyin sekin ochiladi hammaga ma'lum kilik buni ushlab turadi qaytarib olishda ham shu narsani olib havodan olganday bo'lib shu joyidan olib chiqaramiz albatta fokuslarimiz sekreti sizlarga yoqdi degan umiddamiz uylarda o'zinglarni uy sharoitinglarda shu narsani amalga oshirib qo'llab ko'rishinglarga ishonamiz qo'llab ko'rasizlar albatta keyingi videolarimizda albatta boshqa videolarimizda sizlarga boshqa fokuslarimizni sekretini ochib berishga harakat qilamiz aytib o'tganimizdek kommentariyaga o'zingiz bilmagan tushunmagan fokuslaringizni yozib qoldirsangiz biz sizlarga bizlarga qiziq bo'ladi o'sha narsa biz sizlarga o'sha narsani sekretini qo'ldan kelgancha ochib berishga harakat qilamiz azizlar xayr sog' bo'linglar sizlar bilan Magic Vlogs bo'ldi chao